assalomu alaykum, qadrli mebel avzor kanalining ashaddiy obunachilari, sizlarga yana Andijon oshxona mebellari. Bu safargi mebelimizni Andijon viloyati Asaka tumaniga qilib berdik. Mebelimiz umumiy razmeri 360 santimetr joyga bo'ldi. Hop, balandligi 235 santimetrga chiqdi. Bu safargi mebelimiz materiali akril material, inox deyiladi nomi, seri. Muykalari, gazlari, vitiskalari, mikrovannovkani o'rnilari, duxovkani o'rnilari, bunaqa joyda xolodilnikni o'rnilarini moslab qilib 360 joyga polni hamma yog'ini joylab berdik. Materiali akril material, eshigini chekkalari germanskiy stanovda qilingan, plastmassa, suvga, namga, issiqqa, sovuqqa xudo xolasi chidamli narsa. Osha moslari Samet firmaniki, vakuumli, o'zini o'zi yopadi. Muykalar ham shu Xitoyning muykasi, semestri tili, muykani ichida gazatori bor. Bu tepasida muykani tepasida sushilkaga joy qilingan. Sushilkamiz ham bunaqa ochiladi. Muykadan keyin ko'ryapsizlar, rabochiy stol, sababi idish tovoq yuvganda gazli ovqatga sachramasligi uchun yuvib turib bunaqa joyga qo'yadi, pishirib turib ham bunaqa joyga qo'ysa bo'ladi. Tepa polkalari mana 3 qavat qilingan. Dimoxotini ham yaxshisidan qo'yib berdik. Hozir ishlatib, hamma yog'ini ko'rsatdik. Tez bo'lib chiqdi. Keyin gaz plitadan keyin xolodilnikkacha g'idetda 1-20 santimetr joy. Bu yerga mana o'zini mikrovalnovkasini qo'yadi. Keyin eng chekiga xolodilnikni. Xolodilnik ustularini ham buna qilib shkafcha qilib berganmiz. Xo'p, bu mebelimizni g'aladonlariga ham hatto roliklar vakuum qo'yilgan. O'zimiz yopadi ular. Uchalasi ham shunaqa. G'aladonga o'zi qoshiqdonlarni ham qo'yib berganmiz. Bu yerga ancha eng katta duxovka, itimat duxovka tushaveradi. Gaz, gazni pastida itimat duxovka turadi. Bu mebelimiz narxiga keladigan bo'lsak, 12 million 800 ming so'mga moykasi, gazi, vitichkasi, tepadagi sushilkasi, g'aladonga plastmassasi kelib o'lchash, olib kelib ustunovka qilish xizmatlari bilan birga shu 360 joyga 12 million 800 ming so'mga tushdi. Agar bu mebelda mana qa moykani, gazni, vitichkani, shu qo'shimcha mebeldan tashqari qo'shimcha qo'yiladigan narsalarni xonadonni egasini o'zi olib bersa, 1 metrini 2,5 milliondan shu oynasi shunaqa gulli bo'lsa, 1 metrini 2,5 million so'mdan yasab ustunovka qilib beramiz inshaalloh. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, video opsioniyasida nomerimiz bor. Bu video davomida sizlarga boshqacha burchalik, misol uchun bu yog'i 360, bu yog'i 1-2 metr burilgan shunaqa xuddi shu fasonda yasalganlar katalogini ko'rib qo'yamiz, video qo'yib qo'yamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilsanglar, inshaalloh o'zingizlarning joylarga mos katalog ham chiqib qolishi mumkin. E'tibor uchun hammalarga kattakon rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun like, kommentariy yozsanglar juda ham xursand bo'lamiz. Rahmat.